Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Rostov na Donu Toshkent, Saratov Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga ketmoqchi bo'layotgan vatandoshlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Российский nomerimiz +7 960 285 75 75. O'zbekiston raqamimiz esa 90 kodi bilan 268 53 13 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zinglarga joy yozdiringlar. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar. Eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar bizda.